Biz hammamiz yosh va faol bo'lishga harakat qilamiz. Biroq tananing erta qarishining sabablaridan biri erkin radikallar tomonidan hujayra shikastlanishidir. Antioksidantlar erkin radikallarning ta'sirini neytrallashtirishga yordam beradi. Shuning uchun hujayralaringizning yoshligini uzaytirish uchun antioksidantlarni yetarli miqdorda iste'mol qilishingiz kerak. Siz yetarlicha antioksidantlarni iste'mol qilayotganingizga ishonchingiz komilmi? Herbalife. Raseguard tomonidan ishlab chiqilgan muvozanatli ovqatlanish sohasida mutaxassis. Hujayralarning yoshligini uzaytirish uchun kuchli antioksidantlar kompleksi. Raseguard noyobdir, chunki u hujayralaringizni erkin radikallarning zararli ta'siridan himoya qilish uchun keng qamrovli antioksidant yordamini taqdim etadi. Raseguard rozmaringa asoslangan bo'lib, bu kuchli antioksidant bo'lib, hujayralarni erkin radikallarning ta'siridan himoya qiladi. Raseguardning muvozanatli formulasi zarcha va ekstrakti, sabzi va xochli sabzavotlar hamda eng muhim A, Ch va E vitaminlari bilan to'ldirilgan bo'lib, ular Raseguardning antioksidant ta'sirini oshiradi. Kuniga 2 marta Raseguard tabletkasi organizmning ushbu vitaminlarga bo'lgan kundalik ehtiyojini ta'minlaydi. Har kuni Raseguardni qabul qiling. Ertalab muvozanatli nonushta bilan va kun davomida. Raseguardni dietangizga qo'shsangiz, tanangizga kuchli antioksidantlar berayotganingizga va hujayralaringizning yoshligini uzaytirishga yordam berayotganingizga ishonch hosil qilishingiz mumkin.